Assalomu alaykum, hurmatli va aziz talabalar. Men Yusupov Rahimjon Karimovich, sotsiologiya ijtimoiy ish kafedrasining dotsenti. Bugun sizlarga ijtimoiy ish mohiyati va uning o'ziga xos xususiyatlari mavzusidagi ma'ruza darsini o'taman. Bugungi kunda muammoni yoritishning 3 tub masalasi. Birincisi, ijtimoiy iş kasb sifatida. İkincisi, ijtimoiy işning obyekti va predmeti. Nima mavzuni o'rganadi. Uchinchisi, ijtimoiy işning rivojlanish tarixini sizlarga tushuntirib beraman. Marhamat, tinglab o'rganinglar. İjtimoiy iş kasb sifatida nima? Jamiyatning rivojlanganlik darajasi odatda jamiyatdagi ijtimoiy zaif, ehtiyojmand aholining ahvoliga, ularning o'zini qanday his etishiga, yordam va qo'llab-quvvatlashga muhtoj bo'lgan barcha odamlar toifasiga davlatning qanday munosabatda bo'lishiga qarab belgilanadi. Mana bizda keng islohotlar davomida jamiyatning har bir zaif qatlamlariga ijtimoiy ta'minot va ijtimoiy muvozanat qilish yo'lga qo'yilgan. Ijtimoiy zaif kishilar, keksalar, bolalar, nogironlar, yolg'iz, nochor kishilar. Ularga yordam berish jamiyatning yuksalishiga, uning ma'naviyatiga, madaniyatlashuviga xizmat qiladi. Yaqinlarga yordam berish, xayr-ihson qilish azaldan O'zbekiston umumjahon xalqlariga xos. O'zbekistonda ham bugungi globallashuv sharoitida ushbu qadriyat va an'analarni asrash, rivojlantirish dolzarb vazifa bo'lib hisoblanadi. Mana shu biz ijtimoiy ish kasbiga bo'lgan birinchi ta'rifdir. Endi chuqurroq, kengroq ma'noda tushuntirib beramiz. Bugungi kunda yoshlar ongida, sizlarning onglaringizda insonparvarlik, demokratik qadriyatlarni mustahkamlash zarurligi ham uzviy bog'liq yangi ijtimoiy munosabatlarni shakllantiradi. Mana shu vazifalarni hal qilish uchun ham ijtimoiy ish kasbi zarur bo'ladi. Ijtimoiy ishga qisqacha ta'rif beramiz. Nima ijtimoiy ish? Bu insonlar orasidagi munosabatlarni o'rganish va jamiyatdagi ijtimoiy o'zgarishlarda ko'maklashishga yo'naltirilgan. Ularning hayotiy farovonligini oshirish maqsadida aholiga yordam ko'rsatish va qo'llab-quvvatlashga yo'naltirilgan kasbiy faoliyatdir. Umr davomida turli xil qiyinchiliklar, farovonlikni oshirish yo'lida islohotlarda qatnashish zarur. Shu amaliyotni amalga oshiradigan ijtimoiy ish kasbi xodimlari bo'lib hisoblanadi. Mamlakatimizda yangi ijtimoiy ish xodimi kasbiga talabni shakllantirish aholining ehtiyojmand qatlamlarining u yoki bu toifalariga nisbatan ijtimoiy ish amaliyoti bilan shug'ullanadigan, ularga har tomonlama yordam ko'rsatadigan xalqaro, mahalliy jamoat tashkilotlarining keng tarmog'ini tashkil etish bilan izohlanadi. E'tibor bering, bugungi kunda biz bitta dunyoda yashaymiz. Hamma ijtimoiy himoyaga, ijtimoiy muhofazaga, farovon tinch turmush kechirish huquqiga ega. Endi biz ijtimoiy ishni akademik fan sifatida o'rganishni bugungi kunning eng muhim va foydali alomati deb ko'rsatamiz. Ijtimoiy ish mana hozir tasvirlagandek butun jahonda qabul qilingan insonning insonga munosabatini, insonning jamiyatga moslashishini yengillashtirishga qaratilgan faoliyatga aytiladi. Mana shunday atama bilan biz ijtimoiy ish kasbini tushuntiramiz. Dunyoning ko'pchilik rivojlangan mamlakatlarida ijtimoiy ish instituti yuzaga keldi. Mana
faoliyat olib borayotgan yetakchi universitetlarda ijtimoiy ish kasbi bo'yicha tayyorgarlik amalga oshiriladi. Xuddi shunday bizda ham Samarqand Davlat Universitetida ijtimoiy ish kasbiga o'rgatish 20-asrning boshlaridan yo'lga qo'yildi. İctimai iş, ictimai hadisa sıfatıda, keng manada, ictimai yardımının özüge xos modelini işletedir. Dünyada ictimai himaya kıladigan kasb egeleri var. Onların özüge yaraşı iş modelleri mavcud, şekli. Bizlerde ham şu mana var. Bu keng manada çüntürüş bu. Şimdi kısa, anık manada, tar manada deyip ateşimiz mümkün. İctimai iş, şahsi ve ictimai kıyınçlıklarını yengip uçuşta adamlarga, ictimai gruplarga yordam birişge yöneltilirgen ictimai zarur faaliyettir. Bunu kuyuda geçe düşündürüp olamız. Cemiyat, ictimai, siyasi ve madani taraqiyat hususiyetlerine karab anık bir tarihi davrda amal başar. Bana biz hazır islahatlarını cadal rivojlantirish. Dünya hamjamiyati bizning dünyada o'z o'rnimizga ega bo'lishimiz. Biz dünyadaki 3-chi renesans uyg'onishning poydevorini yaratish davridamiz. Bu iş 1000 yil oldin ham xayriya insonlarning dini burchi sifatida qarab kelingan edi. 20-chi asrga kelib maxsus tayyorgarlik talab qilinadigan kasbga aylandı. Bundan oldin alohida ijtimoiy ish kasbi yo'q edi. U xayr ihsonga, dini tashkilotlarning homiyligida rivojlanadigan yordam shakli edi. Kelajakni tadqiq etish xalqaro akademiyasi tomonidan amalga oshirilgan jahon mamlakatlarining 21-chi asrdagi dastlabki 10 yillikdagi muammo va yechimlar loyihasida shunday ta'kidlanadi. O'tgan 20-chi asr ishchi eng ommaviy zarur kasb bo'lib hisoblangan. 21-chi asrda ijtimoiy ish xodimi asri bo'ladi. Eng kerakli kasb bu 21-chi asrdagi ijtimoiy ishchilar kasbi bo'ladi deb bashorat qilindi. Shu munosabat bilan ikkinchi biz mavzuni yoritamiz. Bu mavzu ijtimoiy ishning obyekti va predmeti. Obyekt bu kimga yo'naltirilgan ijtimoiy himoya? Predmet ijtimoiy muhofazaga muhtoj bo'lganlarga nisbatan ta'sir ko'rsatuvchi tashkilot, subyekt va fanning aniq maqsadlari haqida gapiramiz. İctimai işinin obyekti degende insanların ictimai faaliyeti, ictimai gruplar, ahalinin ictimai zayıf ve ihtiyacmand katlamları düşünürler. İctimai himoyaga kim muhtaç olsa, karı mı, yaş mı, nogiron mı, onların hayatta faravon turmuşunu ta'minlab berish düşünürler. İctimai işinin obyekti keng manada barcha odamlar deb hisoblanish mumkin. Endi ijtimoiy ish, ijtimoiy hodisa sifatida ijtimoiy yordamning o'ziga xos modelidir. Har bir mamlakatda ijtimoiy ishning o'z shakli mavjud bo'ladi. Ijtimoiy ish ijtimoiy zaruriy faoliyat bo'lib, odamlar ijtimoiy guruhlarga shaxsiy va ijtimoiy qiyinchiliklarni yengishda yordam berishga qaratilgan zarur faoliyat. Bu aholining barcha qatlamlarini, guruhlarning hayotiy faoliyati, ko'p jihatdan jamiyat taraqqiyotining darajasi, ijtimoiy sohaning ahvoli, ijtimoiy siyosatning mazmuni, uni amalga oshirish imkoniyatlari bilan aniqlanadigan shart-sharoitlarga bog'liq bo'ladi. Mana bizning respublikamizda ham keng ijtimoiy islohotlar tadbirkorlikni rivojlantirish, yoshlarga homiylik qilish, ularning o'qishi, tibbiy muhofazalanishi uchun sharoitlarni yaratish alohida e'tibor beriladi. Mana shu narsani biz subyekt deb ataymiz. E'tibor bering,
obyekt bu insanlar, yaşlar, sizler, subyekt ise predmetli amali faaliyet. Men aytgan obyektlarga nisbatan olib borilgan faoliyat va uni bilishning ifodalovchisi individ, shaxs, ijtimoiy guruh qatlam bo'lib obyektga faolga yo'naltirilgan harakat subyekt tomonidan amalga oshiriladi. Subyektlarni men bir nechta qismlarga bo'lib tushuntiraman. Ijtimoiy ishda obyektlar va subyektlarni tushunishda 3ta muhim jihatni izohlash kerak. Birinchidan, obyekt va subyektlarning o'zaro farqlari bor. Ko'rdingiz, ijtimoiy himoyaga muhtojlar va ijtimoiy muhofazaga qaratilgan davlat siyosati, ijtimoiy ta'minoti, turli xil nodavlat tashkilotlar tomonidan, diniy tashkilotlar tomonidan unga yordam berishi. Ikkinchi jihat ularning tuzilishdagi o'zaro aloqasi va ta'siri. Mana bugun davlat tomonidan olib borayotgan ijtimoiy ta'minotga hamohang bizlarda zarur paytda ijtimoiy qatlamlarning oyliklari oshiriladi. Ijtimoiy muhofaza qilish bo'yicha sharoitlar beriladi. Mana oxirgi mehnat kodeksimizda ham juda ajoyib ijtimoiy himoyaga yo'nalishlar ishlab chiqarilyapti. Agar bayram kunlari yakshanbaga to'g'ri keladigan bo'lsa, endi biz 2 kun dam olamiz. Mana bugun 11 noyabr kuni bizning respublikamizda yana bir milliy bayramimiz kasaba uyushmalarining dam olish kuni bayrami deb e'lon qilindi. Qarang, uchinchidan bu obyekt va subyektlarning joy almashish imkoniyati. Bu nima degani? Ijtimoiy ishni fan sifatida o'rganishimizda obyektli, predmetli munosabatlar bilan ish birga ko'ramiz. Davr o'tishi bilan siz tushunib borasiz. Oldingizda turli xil ijtimoiy vazifalar kelib chiqadi. Ijtimoiy himoyaning vazifasi ham shu qiyinchiliklardan eng asosisini tanlab hal qilishdir. Agar obyekt ijtimoiy ishning amaliy muayyan bir turi sifatida qabul qilinsa, predmet esa shu obyektning mijoz, individ, oila, jamoa, ijtimoiy guruh tomonlarini tashkil qiladi. Biz tushuntirayotgan joyda mijoz deganda ijtimoiy himoyaga muhtoj kishiga yordam beriladigan subyektning harakati tushuniladi. Kim ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lsa, ijtimoiy ish kasbi xodimi uni o'ziga mijoz deb qabul qiladi. Unga davlat tomonidan amalga oshiriladigan qonun, axloq normalarga nisbatan yordam ko'rsatadi. Buni ijtimoiy ish qonuniyatlari deb ham hisoblashimiz mumkin. Chunki o'tmishdan bugungi kungacha xayr ihson bo'lib kelgan yordam asta-sekin bu sohada mutaxassislarni tayyorlashni talab qildi. Bu sohada ijtimoiy ish kasbi paydo bo'ldi. Uning maktablari, uni o'qitish shakllari rivojlandi. Ijtimoiy ishni o'quv fani sifatida qaraganda tinglovchilar, talabalar, obyekt, subyektlar esa o'qituvchilar, tarbiyachilar bo'lib hisoblanadi. Shuningdek, aholi turli xil tabaqa va qatlamlarga mansub bo'lib, ularning ba'zilari hayotning qiyin, murakkab vaziyatlariga duch kelganda o'zining ijtimoiy muammolarini hal qilishda ijtimoiy ish xodimi ularga ko'mak beradi. Mana shu bizning ijtimoiy ishning subyekt ekanligi misol ko'rsatadi. Endi men bir nechta misollarda subyektlarga kimlar kiradi? Subyektni tushuntirib oldik. Subyektlarga davlat o'zining turli darajadagi qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi, sud hokimiyati ko'rinishidagi tuzilmalari bilan Oliy Majlis, Vazirlar Mahkamasi, joylardagi viloyat, shahar hokimliklari tomonidan subyekt sifatida ijtimoiy himoyani tashkillashtiradi. Ikkinchisi, turli ijtimoiy xizmatlar, oilalar, bolalarga ijtimoiy yordam ko'rsatishning aniq maqsadli markazlari tuziladi. Mana sizlar amaliyotlarga borib qatnashasizlar, bolalarni ijtimoiy moslashuv Samarqand viloyat mintaqaviy markazi bor. Shu markaz asosi Toshkentda joylashgan. Toshkentdagi respublika
Bolalar ijtimoiy moslashuv markazi. Uning 4 filiallari bor. Jumladan Farg'onada, Qarshida ham ochildi, Samarqandda. Bu markazlar biz aytayotgan subyekt sifatida ijtimoiy himoyani amalga oshiradi. Davlat korxonalari, tashkilotlari, muassasalar ham shunga kiradi. Hatto mana oliygohlar bizlar ham ma'muriyat sifatida ijtimoiy himoyani o'rganamiz, tadqiq qilamiz, sizlarni shu kasbga o'rgatamiz. Yuzaga keldi. Mustaqillik bizlarga juda katta erkinlikni berdiki, ijtimoiy ish kasb sifatida ham O'zbekistonda rivojlana boshladi. 2004-yildan boshlangan ijtimoiy ish yo'nalishi bo'yicha kadrlarni tayyorlash bugun o'zining yuqori cho'qqisiga chiqdi. Nafaqat Toshkent, Samarqand, bugun Buxoro, bugun Sirdaryo, Guliston, Qarshi shaharlaridagi oliygohlarda ham ijtimoiy ish kasbi mutaxassislari tayyorlanib kelmoqda. Bizning oldimizda bu sohada yangi vazifalar yuzaga keldi. Masalan, biz ijtimoiy ish xodimlarining kunini belgilash uchun ish olib boryapmiz. Mana shunday kasb bayrami turli mamlakatlarda mavjud. Biz joriy yilning 5-dekabr kuni onlayn tarzda raqamlashgan ijtimoiy himoya tizimi muammo va yechimlar yig'ilishini o'tkazamiz. Bu nimadan dalolat beradi? O'tgan yil biz ijtimoiy ish maktablarining Samarqand viloyati bo'yicha maktabini tashkil qildik. Va shu yili yozgi ta'til davrida hamma men yuqorida aytgan oliy ta'lim muassasalarini bir joyga to'plab, eng ilg'or magistr, eng yaxshi malakali professor o'qituvchilarni Samarqand shahrida Markaziy Osiyoda mintaqaviy boshqaruv ijtimoiy ish organlari deb turib yozgi maktab o'tkazdik. Bunda biz o'zaro tajriba almashib, mana 5-dekabrda bo'ladigan ilmiy anjumanimizda O'zbekiston bo'ylab ijtimoiy ish xodimlarining kunini bayram o'tkazish bilan ko'rsatamiz. Bayram qilib nishonlashni taklifini bildiryapmiz. Bu taklifga biz hamma oliygohlarimizda respublika bo'yicha taklif qilamiz. Ijtimoiy ishning bugungi kundagi mavqei o'sib boryapti. Bilasiz, bu ham sizlarga yangilik emas. 2019-yildan boshlab bizlarda ijtimoiy himoya qilishning yagona reyestri tuzilgan. Reyestr degani ro'yxati, raqamlashtirilgan. Kim ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lsa, bugun ayollar daftarini bilasiz. Bugun temir daftar haqida, yoshlar daftari haqida xabaringiz bor. Xotin-qizlarga juda katta e'tibor berilyapti. Endi reyestrga mos biz manzilli yo'naltirilgan yordamni yo'lga qo'yamiz. Kelgusida ijtimoiy himoyaning turlari, ijtimoiy himoyaning shakllari takomillashib boradi. Yagona markaz yo'q bizlarda. Tibbiyot xodimlari ham shu bilan shug'ullanadi. Qonunchilik sohasida yuristlar, tarixni o'rganishda tarixchilar xizmat qiladi va hokazo. Bitta xulosa bilan bugun tugatishimiz mumkin. Bizning faoliyatimizda ijtimoiy ish sohasi rivojlanib boryapti. Uning namoyandalari paydo bo'ldi. Ijtimoiy ishning Amerika, g'arbiy Germaniya, g'arbiy Yevropa mamlakatlarida rivojlanishi shakllanib bo'ldi. Bugun ijtimoiy ish bu ijtimoiy siyosatni amalga oshirishda o'ziga xos shakli bo'ldi. Ijtimoiy siyosat esa ijtimoiy ishning o'zagi va yo'nalishidir. Biz bu tarixni o'rganib, o'zimizga kerakli bo'lgan xulosalarni olamiz. Huquqiy fuqarolik jamiyatini shakllantirishning murakkab yo'lida faoliyatning mamlakatimiz uchun yangi turini shakllantirish, ijtimoiy ish xodimlarini kasbga tayyorlash zarur ehtiyojga aylandi. Ma'ruzaning so'ngida nazorat savollari berilgan, iltimos, shularni o'qib yozib olgan konspektlaringizni qayta o'qib, berilgan slaydlarni o'rganasizlar deb ma'ruzani tugataman. E'tiborlaringiz uchun rahmat.